assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar sizlar bilan yana bahriddinov olimjon azizlarim bugungi mavzuyimizda erkak kishi o'ziga bo'lgan ishonchini qanday va qayerdan olishi haqida gaplashamiz erkak kishi o'ziga bo'lgan ishonchini qayerdan oladi mana ko'pchilik insonlarning fikriga psixologlarning fikriga e'tibor beradigan bo'lsangiz erkak kishi o'ziga bo'lgan ishonchini ayoldan oladi ya'ni ayoli unga ishonsa erkak kishi o'ziga ishonadi ayoli uni maqtaydigan bo'lsa u nimalarnidir qiladi o'ziga ishonadi yoki onasi unga ishonadigan bo'lsa onasi uni maqtaydigan bo'lsa u o'ziga ishongan erkak bo'lib ishlari yurishadi deyiladi ho'p haqiqatdan ham shundaymi ha haqiqatdan ham shunday lekin kuchli erkaklarda haqiqatdan ham shunday bo'ladi agar erkak kishi o'zi kuchli bo'ladigan bo'lsa haqiqatdan ham ayoli unga ozgina turtki bersa ozgina ruhlantirish energiya beradigan bo'lsa uni ishlari zo'r bo'lib rivojlanib yangi yangi marralarni zabt etadi ho'p lekin ayoli maqtasa ham yoki atrofdagilar uni qo'llab quvvatlasa ham harakatga kelmaydigan erkakni qanday qilib o'ziga ishontirish mumkin buni sababi avvalo erkak kishi o'ziga ishonchini orttirish uchun o'zini erkakligini tan olishi kerakda qachonki erkak kishi o'zini erkakligini tan oladigan bo'lsa bu yerda atrofdagilar unga ishonadi ya'ni a, bir mijozimni hayotidan misol qilib beraman o'sha ayoli bilan ham kelishmasdi onasi bilan ham kelishmas edi yoshligidan ayollar meni menga ishonmaydi ayollar meni hurmat qilmaydi deb shunaqa fikrda bo'lib kelganda ong ostini kovlab tushganimizda shu narsa ma'lum bo'ldiki aslida u erkak o'zini o'zi tan olmay turgan ekan o'zini erkakligini his qilmay turgan o'zini haqiqatdan ham olloh erkak kishi qilib kuchli jins vakili qilib yaratganligini his qilmagan a nimaga yoshligidan onasi uni fikriga quloq solmasa undan fikrini so'ramasa undan deylik qarorini so'ramaydigan bo'lsa u kishi o'ylarkan ha onam meni hurmat qilmayapti demak men erkak kishi bo'lmay qolaman agar qachonki onam meni hurmat qiladigan bo'lsa onam meni erkakligimni tan oladigan bo'lsa keyin men erkak kishi bo'laman keyin men kuchli bo'laman deb o'ylar ekanda ya'ni bu yerdagi tushuncha qachonki onam menga ishonsa keyin men o'zimga ishonaman deyapti a uylangandan keyin nima bo'lyapti qachonki xotinim menga ishonsa keyin men o'zimga ishonaman deyapti natijada atrofdagilari unga ishonmaydi na ayoli na xotini ishonmaydi nega chunki u erkak o'zini o'zi uzu tan olmayapti o'zini erkak kishi bo'lib kelganligini o'zini kuchliligini atrofdagilarni tasdiqlashsiz tan olmayapti qachonki atrofdagilar tasdiqlab bersa ha keyin men shunaqa ekanman deb o'ylab olyapti albatta bu narsani ya'ni muammoni og'riqli nuqtasi ildizi o'sha yoshligidagi uh, noto'g'ri e'tiqodlarida turibdi albatta bu e'tiqodlar o'zgargandan keyin erkak kishi o'zini o'zi tan olgandan keyin haqiqatdan ham o'ziga ishonish mumkinligini haqiqatdan ham olloh uni hukmron qilib kuchli qilib yaratganligini tan olgandan keyin atrofdagilar sizni tan olib boshlaydi uh, boshqa bir misol atrofdagilari hurmat qilmaydigan insonlarga e'tibor berganmisiz ya'ni shunday uh, insonlar bor atrofdagilari unga hurmat qilmaydi uni o'sha e'tiborni qozonishga harakat qilmaydi doim doim u atrofdagilardan mehr kutib e'tibor kutib o'zini tan olinishini kutib erkakligini his qilishini kutib yashaydi lekin bunday bo'lmaydi buni sababi nima buni sababi qachonki erkak kishi birovdan bir narsa kutyaptimi menga meni mana bu odam hurmat qilsin eldi xalqni orasida meni hurmatim bo'lsin dedimi bu yerda de bu faqat minusga qarab ketadi chunki odamlardan kutib siz hech qachon ololmaysiz avvalo o'zingizni o'zingiz hurmat qilib o'zingizni o'zingiz tan olishingiz kerak va sizni o'zingizga ishonchingizni oshiradigan narsalardan biri bu o'ziz shug'ullanayotgan ishni qoyillatib qilishingiz zo'r qilishingiz Uziz, o'zingiz o'zingizdan qoniqqan holda bajarishingiz chunki siz o'zizni ishingiz bilan band bo'lganingizdan keyin atrofdagilar sizga talpini boshlaydi atrofdagilar sizga iltinadi chunki bu yerda sizni o'zingizni oliy maqsadingiz bor o'zizni shug'ullanadigan sevib qiladigan ishingiz bor albatta siz o'sha uh, ishingiz bilan shug'ullanib o'sha ishingizni maromiga yetkazib zo'r qilib qiladigan bo'lsangiz o'zizga bo'lgan ishonchingiz ham oshadi va atrofdagilar ham bundan keyin sizga ishonib boshlaydi uh, atrofdagilar hurmat qilmaydigan va o'ziga ishonmaydigan erkaklar albatta o'zingizni ichingizga va atrofingizga qarab ko'ring siz nima deb o'ylaysiz va qanday fikrlaysiz sizni o'zingizga ishonchingiz pasayib ketishiga sizningcha nima sabab bo'lgan albatta fikrlaringizni komentariyada yoki a, biz qoldirgan telegram manzillarga yozib yuborsangiz bo'ladi sizga qo'limizdan kelgancha Allohning yordami bilan yordam beramiz albatta bu muammolarning hammasini sababi ham bor va sabab, sabab topilsa muammoyingizga yechim ham albatta topiladi sizlar bilan professional paropsixolog bahriddinov olimjon bo'ldi salomat bo'ling azizlar